Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bozorlar qalay aka? Bo'lyaptimi? Akalar, assalomu alaykum. Sergeli mashina bozoriga kelganman. Mana bu taraflarda bozor bo'lmayapti. Bilsalaring bu qatorda dehqonlar ko'proq olib kelardi. Hozir aka qayerga qo'yapti dehqonlar mashinasini? To'lib ketibdi-mi bozor aka mashinalarga? Savdo yaxshi, shukur. Aylon aka. Videoda anaqa edi, hammasi zo'r. Ammo yo'q, savdodan hammasi zo'r. O'zingizdan obzor qilsangiz ko'rinadi aka, hozir ko'rsangiz dehqonlar ham ichida bitta ham ta'mirlash bor. Keyingi hafta xudo xohlasa mana shu taraflarda bozor bo'ladi. Olib kelishaversin ham bozorga mashinalarni. Olib kelsin. Bo'ldi, akamizdan Mana Lexus inomarkalarning udarlari bor ekan, bir boshdan obzorini qilamiz. Lexus LX 570. Samuray. Mashinamiz. Aha. Ma'lumotlari qanaqa aka buni? Super Sportimiz 2018-yil. Aha. 130 ming probekda. Hop, holatlari go'zal. Bu idealniy holat. Ha bunaqasiga ham bunaqasi. Petnovlari ham yo'q. Yo'q, bor. Qanday? Kapotida bor, endi daraxt tushib ketgan, unaqa anaqa narsa emas. Bemalol kelib tekshirib, haydab ko'rishsa bo'ladi, muammo yo'q undan. Holatlari ideal. Diska balonlarigacha yangi taqib qo'ygan. Zo'r ekan. Ana bitta salonni ko'rsataylik. Salonlarni Zo'r bo'lib turibdi ama. 3 qatorli, mana 7 o'rinli bo'ladi. Ideal ekan, haqiqatan ham. Bitta konsollari ham bor. Abdufabagrieflargacha bor ekan-a? Signallarda ham oq o'rin polnost. Monitorlarga ham chexollar kiyib qo'yishdi aka. Zavodskiy o'ziniki bo'ladi, ular ishlatilmagan. O'z ko'pchilik ishlatmaydi-a. Probegi qancha bo'ldi buni? 130 ming probeg. 130 ming bo'ldi. Kurgoy ta'mirlab qo'yilgan. Rashinasi bor, hamma narsasi. Память сидения, электронный полностью. Multirul, холодильниклari, lyuk, hamma narsasi bor. Zo'r. Radar, antiradar ham qo'shib beriladimi aka? Bonusiga? Nima ko'rilayotgan bo'lsa, hammasi qo'shib beriladi. Bonusiga bir polniy bag benzin ham quyib beramiz. Quyib berasiz. Gap yo'q aka. Bu propan qo'yilmaganmi bu mashinaga? Benzinda yurgan shahar mashinasi. Mexanik soat ham ishladimi? Hammasi ishlaydi. Soatlari ham. O'shanisi ish qilyapti odamlar aka. Zo'r ekan. Hop, buni motori aka 507 likmi? 507 motor, atmosfera. Rasxodi qanaqa buni? Hop, 18 ta 20 ta eko rejimda bo'ladi. Bu yog'i o'zi 4 xil rejimda ishlagan Sport Plus'ni ochuv gapiradigan bo'lsak 40 tagacha ham rasxod qiladi. Bir xil rasxodni bekitadi, yo'q bekitish kerak emas bu narsa. Inomarka bo'lganda hamma ochish kerak hamma narsasi. Ho, yaxshi aka. Bitta defektni aytib o'tdingiz. Mana shu kapotiga narsa tushib ketgan. Daraxt tushgan. Daraxt tushgan. Kapot alishganmi yoki o'zi sepilgan? O'zini septirib, perxod lakdan chiroyli qilib. Krillolariga o'tmagan. Yo'q, biz Zo'r. Aka, narxini qanchaga berasiz biz obunachilarimizga? 74 ming so'raymiz. Reallikni aloqa chiqarsin. Endi aka bu yonidagina Toyota'ni ham ko'rsataylik. Toyota bu chista yapon sborka. Kelovi ham bir xil, zavod bitta bo'ladi. Aha. Brend faqat Lex Toyota bo'ladi, zavod bitta sborka bo'ladi. Hop. Ma'lumotlari qanaqa aka buni? 2019-yil ekonomik 4 litrli motordi. Aha. Kraskasi toza. Zo'r ekan. Ko'zi bronda. Diski balonli, yaponskiy balonli turibdi. Diskalari ham ideal holatda. Zo'r ekan aka. Kurgoy ta'mirlovkalari bor. Qimmat salon hisoblanadi, bilsanglar. Ha, zo'r ekan. Hech qatiga sep. Bu mashinani saloniga o'tirgan odam bahri dili ochilib, hali dardlari ham esdan chiqib qoladi. Shunaqa. Mana 7 o'rindiqli, lyukli. Bu qidirib yurganlar bo'lsa, hojilodiligi mana zo'ri, xudo xohlasa. Zo'r ekan. Uyaltirmaydi mashina. 106 ming yurgan. 106 ming probeg. Bu aka necha minggacha yuraveradi motor ochilmasdan? Millionlik probeg. Zavod bergan. Yuraveradi. Buni 300 ming, 200 ming, 480 ming probegliklarni ham sotdim-da. Hech kim bir cho'chib, anaqa degan puliga qarabdi. Sostoyani puliga qarab sotildi o'sha mashinalar ham. Retski monitorlarigacha ham, o'yinlari hamma narsasi yozilgan. 3 qator bu ham. Tiniq ekan. Haqiqatan ham aka 106 ming yurgan mashinaga o'xshamaydi. Zo'r haydaydi. Juda akkuratniy inson haydagan ekan. Zapaskalar tushib. Petnovlari ham yo'q. Yo'q, hech qanaqa. Bampergacha ham radno kraska chiqsa, men sim o'taman, har bitta detalni. Gap yo'q aka. Shu gaplarga akamiz bitta like bosib qo'yinglar mana. Qo'rqmasdan biror joy defekt topsalaring $1000 dan o'tib beraman deyaptilar. Mana o'rindig'i. Yo'q, kattagina bagaj. Mabodo kerak bo'lsa, yotqizib foydalanib ketishaveradi. Zo'r ekan aka. Elektrik bagajli. Qancha qilib berasiz aka biz obunachilarimizga? 70 ming so'raymiz, savdosi bor. 70 ming so'rayapsiz. Qanchaga bermadi? Savdo bo'ldimi bunga ham aka? Buni hali savdosi bo'lmadi. Bo'lmadi. Yo'q. Buni savdosi hali bo'lmadi. Mana shu videodan keyin chiqadi aka. Xudo xolisa aloqaga chiqishaversin. Ismingiz nima edi aka? Firdavs. Firdavs aka. Mashinalar faqat
siz Sergeli bozorga olib kelasizmi yo Qo'qonlarga olib borib turasizmi? Yo'q. Qo'qonlarga olib boring aka. Biz Qo'qonliklar ham talab bordi bu mashinaga, xudo xolasa o'sha yerga olib borsiz ham bu tarafda ham yangilik bo'lsa obzor qilib beraman, xudo xolasa. Barter ham qilaveramizmi aka? Mashinalarga barter ham qilaverasiz. Dokumentda muammosi yo'q. Hammasi dokumentlari toza mashinalar. Ani orada ko'rdik, garovga qo'yilgan mashina olib qoldi o'zimizni. Ozgina uni poylab, pul tikib qo'ydik. Ozgina bir oylab poylab qolgan joyimiz bor. Xudo xolis hammasini 0 qilib, boshlarini ochib, dokument notariusga tayyor qilib olib chiqamiz mashinani. Gap yo'q aka. Kostiga qarab, Xudo xolasa. bemalol ko'rasiz. Aka, nasiyasi ham bormi mabodo? Iloji bormi yo faqat naqdga sotasizmi? Gaplashamiz. Qancha pul yetmaganga berasiz aka? Kami endi mashinani taniga qarab 35 ming pul bo'lsa chiqazib yuboramiz. 35 ming pul bilan kelishsa mabodo qolganini uzib to'lashga beraverasiz. Necha oygacha qilib berasiz? 1 yil. 1 yilgacha? 2 yilgacha. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting aka, kontakt. 97 122 51 00. Bo'ldi. Sog' bo'ling, omadingiz bersin aka. Assalomu. Charchamayapti, ishlab bo'lyaptimi aka? Bozorlar qalay aka? Har dola chiqadi mashinalarga? Ha, BYD Champion'ni olib kelib qo'yibsiz aka. bir zottalik. Gibrid motor. Gibrid motor, ha. Kraskasi tozami aka? Kraska 100% toza. Petnolari ham yo'q. 23 ming yurgan. Ha. Fulldan bitta oldingiz. Fulidan bitta oldingisi. Yaxshi. Hop, 110 talisi deyapsiz aka. Buni nima desam bo'lar? Benzin qancha rasxod qiladi 100 ga? O'sha aralashtirib rasxod qilsa. 4 ta. Bilmaganlar, men bilib o'ylar. 4 litr benzin bilan 100 kilometr yurasizlar. 92 benzinda ham yuraveradimi? 95 quyish kerak. 92 dan yuraveradi. Yuraveradi. Zo'r, nakitkalarni ham udarini taqib qo'ysizlar-a. Kardinal. Ha, vobshe zo'r ekan. Mana. Saloni ham ideal holatda bo'lib turibdi. Oq o'rindiqlari-chi? Mana. Zo'r ekan. Buni hop, narxini qancha qilib berasiz? Mikrofonni yaqinroq qilib olavering. 26700 sunnatga o't beramiz. 26700 qanchaga berib yuborasiz? Kelishtirib ayting. 26 ni pastiga Sunnatga hisob o't chiqadimi? beramiz. 26 ni pastiga hisobingiz chiqadimi? Yo'q. Telefon qilishaversinmi? Qanchaga bermadingiz o'zi buni? Bozorga endi chiqdi, endi 27 minglar o'zi atrofida qarayotdi, qarasa. O'zingiz qancha bo'lyapti buni? Labba? Yangiz. Yangisini bilmayman men deydi. Istasam. 2024 yili. 25. 25 a? 2025. Telefon qilishaversa arzonroq qilib berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 99 57 87. Barter ham qilaverasizmi? Labba? Barter. Yo'q, barter qilinmaydi. Faqat naqdga. Faqat naqd. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Aka, bu Kia Carnival o'tgan yili qancha sotilgan? Adashmasam 30 ming atrofida sotiluvdi. Shu 30 mingga atrofida. 30 ming, 28 ming, hozir 8 ming dollar tashab yubordi mashinalarni. Shunaqa bozor ancha narx tashlaganlar ancha. Ana, akalar, Kia Carnival Sergeli mashina bozorida turibdi. Zavodskiy propanlimi bu? Yo'q, propani yo'q. Propani yo'q. Benzinli. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Petnolari ham yo'q. Yo'q, petnosi yo'q. Gap yo'q, zo'r ekan, ha? Yili nechi buni? Buni 2017. 17. Motori nechilik? Motori 3.2 ligi. 3.2 lik. Rasxodi qanaqa? Rasxodi dalniga 10 ta 12 ta edi. 10 ta 12 ta benzin rasxod qiladi. Bu hammasi full vaziyat 4-pozitsiyada. Fullmi bu? Full. Elektronni bu. O, ana. 21 mana. Ko'ryapsizlarmi? O'rindiqlari ham ko'pgina mana, ko'ryapsizlarmi? Kapitanskiy sideniya. Eng oxirida ham kapitanskiy sideniyalar turibdi. Ikkita luki bor. Ikkita lyuk. Bu tarafida ham bor. Yo'lovchi tarafida ham bor. Avtomat, abdufabagrev, monitor, multirul. Yurgani qancha bo'ldi buni? 226 ming. 226 ming bo'ldi. Yurgani halol-a? Halol. Akustika sistemalar JBL turibdi. Tirikchilikdanmi bu mashina? Yo'q, o'zimniki. Ochilishi ham elektronniy. Ko'ryapsizlarmi? Mana. Zo'r ekan. Mana tepada ham lyuki bor. Klimat kontrol orqa taraflarida ham bemalol boshqarib ketaverasizlar, o'zlariga moslab, deflektorlargacha bor patologlarida. Zo'r ekan. Mana. Oq o'rindiqlarda ham podogreflargacha bor, USB port.
Mana yerda knopkani bossalaring eshik yopiladi, mana hamma yo'q ishlayapti elektronniy. Mana bitta bossalar orqaga qaytadi. Zo'r ekan. Holati yoqdi. Hop, yaxshi. Endi bitta bagajni ochib ko'rsatsak. Bagaj. Bu ham keng. Champion. Mana bitta yana 3 ta sidenasi bor, ko'tariladigan. Oxirgi qator. Ha, Bu detski, detski Detski emas, bu 3 ta odam bemalol ketadi. Bemalol o'tirib ketsa bo'ladimi? Ha, bemalol. Ha, ma'mullar orqaga siljitsa bo'ladimi? Bemalol yuradi. Tortinchi. Ana. Gap yo'q. Yurib mana tutsa bo'ladi. B kategoriyada ham haydasa bo'laveradimi? Ha, BS. B'da bo'lish kerak bunda. BS. Ha. B bilan yurib bo'lmaydi. Yo'q, bu yengil yurib bo'lmaydi. Zo'r. Aka, buni narxini qancha qilib berasiz biz obunachilarimizga? 21 ming deyapman, kelishtirib beraman. Qanchaga bermadingiz? Xo'sh, 19 ming deyishyapti, uni o'ylab ko'ramiz qani. 20 ming bo'lsa, 19 ga bering. Bozorda savdo yo'q, pul bo'shatishga. 19 ga bir maqsad. O'zingiz nomingizdami? Ha, o'zim nomimga. Mana, dehqonchilik akalar, bunaqa imkoniyatdan foydalanib qo'yinglar. Kia Carnival qidirib yurgan akalar, bosib yuboringlar. Vaqti keldi mana. Narxga sotasiz faqat? Faqat narxga. Telefon nomeringizni ayting. 99lik Aha. 692 33 77. 99lik 692 33 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Kia Carnival qidirib yurgan akalarga yuborib qo'y. Videoga like bosib qo'ysanglar, o'shunaqa insonlarga yetib boradi. Inomarka ishqibozlariga syomka qilishda davom etaman. Qarshida turgan Audi A6 ideal holatda bo'lib turibdi. Kraskasi tozami aka buni? Bitta krilo sepilgan. 10 tarafda krilo sepilgan. Ichiga o'tmagan. Strashniy udari yo'q. 4 ta balon yaxshi holatda bo'lib turibdi. Sakadiskalar radnoy. Hop. Qancha yurdi bu? 214 ming. 214 ming. 2005-yilgi model. Da. Motor ходовойлari zo'rmi? Zo'r, cho'tka aka. Motor nechili? 204 atmosferni. 204 atmosferni. Rasxodi qancha? Shu 10 ta 12 tagachamda. 10 ta 12 tagacha. Audi'da bunaqa rasxodi kamlarini juda kam uchratish mumkin. Asosi 3.5 dan baland bo'lardi-da, bunaqa model, eski modeldagi Audi'lar. Bu normalniy olib haydashga arziydigan mashina. Propan metan qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol. Salonlari ham zo'r holatda bo'lib turibdi. Mana. Ideal. Ko'jalari ham ideal. Ko'ryapsizlarmi? Lyuklari bor. Orqasida ham deflektorlargacha mavjud. Mana, orqa ko'rinishi. Zo'r ekan. Qancha qilib beramiz buning narxini? 9.5 deyapman aka. 9.5? Qanchaga bermadingiz? Endi hali savdo bo'lmadi aka. Qanchaga beraverasiz realniy klientlarimizga? Tekis 9 bo'lsa beraman. 9 mingga beraverasiz. Telefon qilishaversin ishqibozlari, yana ham kelishadigan joy bor ozgina. Xudo xolasa, barter ham qilaveramiz, a? Barter ham bor. Zo'r. Motor moy yemaydi, korobkalari, ходовойлari zo'r. Hammasi zo'r. Hammasi Ishi yo'q hech qanaqa. Yo'q, o'tirasiz hadis. Zo'r ekan. Mana BMW ham sizdan, a? Aha. Nechisi bu? E39. E39. Kraskasi toza? Kraska podyubka sepilgan bu, освежить qilingan. Освежить qilingan полностью. 2000-yil restyling bu. Restyling qilingani. Mana bu tarafdan ko'rinishi. Probegi qancha bo'ldi buni? 280 ming. 180 ming? 280 ming. 280 ming bo'ldi. Zo'r. Bitta salonni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Ana. Bularda naturalniy koja bilan ishlangan sidinalar mana. Ideal. Umuman qirqilgan, uringan joylari ko'rinmayapti. O'rindiqlari ideal bo'lib turibdi. Lyuklari, avtomat. Mana. Abdufaba griflargacha bor. Multirul. Tezligi ham 240 gacha tez ko'ratdi bu mashina. Tezlikni ham ko'taraveradi bemalol. Pammi sidinalari 3 xil rejimda bor. Sidinalar mana elektron. Hozir ham ishlab turibdi mana. Ko'rgan bo'lsalaring mana. Ishlayapti. Zo'r ekan. Hop. Eshiklari ochilib yopilishlari ham moshni. Mana hop o'rindiqlari ham ko'rishlaring mumkin. Zo'r bo'lib turibdi. Balonlar o'rtacha holatda. Xo'p, motori nechilikdi bularda? 2.5 bu. 2.5 atmosferniy. Atmosferniy motori. Bunga ham gaz qo'yish mumkin. Bo'ladi. Hozirda
Расходi bir 15 tacha bo'lsa kerak. 12 ta. 12 ta. Avtomat korobka. Avtomat korobka. Расход Родной yo'q mashina. mashina. Родной mashina. Родной Родной holat. motor, родной korobka, родной salon turibdi. Anu motor qo'yilmagan, hech narsa qilinmagan. Zo'r ekan. Qancha qilib berasiz buni narxini? 11,5. 11,5 ming. Kami bor. Arzonroq qilib berasiz, xudo xolasa. Gaplashamiz. Narigi Mercedes-chi? Yo'q, bu meniki emas. Sizdan emas-a? Meniki mana bu. Ha, mana. 210. Mers ishqibozlariga. Buni holat qanaqa aka? Bu ham zo'r holatda aka. Kraskasi tozami? Kraska sepilgan, svejit qilingan, podyubka. Aha. Qancha probeg? Bu ham restyling. Probeg qancha bor? 84 ming probeg. 84 ming. 284 ming. Ha, 284 ming. Zo'r. Saloni ham yaxshi holatda bo'lib turibdi. Avtomat korobka, multi rul. O'zida 186 ming, lekin real 136 ming tablo qo'yilgan, Aha. yangi tablo qo'yilgan, 136 ming turibdi. Lekin o'zida probegi 284 ming. Zo'r. Mana. O'rindiqlar ham yaxshi holatda bo'lib turibdi. Bari retro ishqibozlari bor. Buni metani ham bor. Mana. Metan gaz qo'yilgan. Zo'r ekan mana holat. Kelinglar, ko'ringlar ishqibozlari. Xudo xolasa chiroyli narxda qilib beringlar. Narxini qancha qilib berasiz buni? 9 ming. 9 ming. Da. Kelishadigan joyi bor. Bor. Zo'r. Yaxshi. Nomerini qo'ydirasizmi? Telefon nomeringizni ayting. 97lik Aha. 342 Aha. 2253. Mana. Ismingiz nima aka? Rasim. Rasif akaga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mashinalar Toshkent shahrida turibdi. Xudo xolasa chiroyli narxda qilib beradilar. Bozor hayot YouTube kanalidan oldim nomeringizni deysa, skidga qilib berasizmi? Xudo xolasa. Omadingiz bersin aka, sog' bo'ling. Rahmat sizga. Ana, akalar ko'rib turgan mashinani ko'ryapsizlarmi? Vahshiy ideal holatda Audi 2012 yili. Ha, Kraskasi toza. Kraska toza. Aha. Uchli motor, orq привод tortadi. Petnolari ham yo'qmi bunda? Yo'q. 86 ming yurgan. Aha. Narxini kelishtirib beramiz. 23 86 ming ming? olamiz. 86 ming. Beskulchoy dostуп, to'rala eshigida bor. Keyin eng qizig'i sensorli ekanda bu. Bitta ochib ko'ring, ana. Oching. Gap yo'q, mana tonirovkalar tortirib qo'yilgan. Bu eng full varianti. Eng full variant. Qanaqa navorodlari bor? Bitta aytib o'ting o'zingiz. Qanaqa navorot? Stok holatda hozircha aka. Abduf, Pamять sidinalari bor, elektronli sidinalari mana bu yerda ko'ryapsizlarmi? Mana atrofi koja, o'rtasi material bilan ishlangan, ya'ni tellamas ekanda o'tirgan emas sidinaga. Agar 100% splashni koja bo'lganda, hozirgi holat o'tirib ham bo'lmaydi, issiqda qolib ketib qolsa. Kuydiraman deyapti hozir havo ham. Xo'p, mana multi rul tablolari chiqadi. Ko'rsiz. tablolari. Xo'p, bunda start stop knopkasi. Nari. Hozir mana bu tarafdami? Ha, mana bu yerda joylashgan. Mana ko'rdilaringmi? Gap yo'q. Zo'r ekan. Abduf Abagriyev полностью rejimlarni qaranglar. Sport rejim, ekonom rejim, yukli. Zo'r konditsionerdan sraz ishlashni boshladi, muzlatishni boshladi. Zo'r ekan holat. Akalar bittadan lag bosib qo'yinglar, bunaqasini to'g'risi men 10 ta Xitoy mashinasiga alishtirmayman. Bu chista yapon, germanskiy sborka. Xudo xolasa aytish to'ralari ham bor. Olgan odam maza qilib haydaydi. Mana oq o'rindiqlarda ham Abduf Abagrievlarigacha bor. Zo'r. Abduf yo'q ekan, только podogrev bor ekan orqasida. Yaxshi. Panellarning holati o'rtacha. Orqadan ko'rinishi ham juda ham chiroyli ishlangan. Hop. Buni narxini qancha qilib berasiz? Kelishtirib beramiz, tushib beramiz. Necha pul? 23 mingdan tushib beramiz. 23 ming kami bor deyapsiz. Bermagan narxingiz bo'ldimi? 20 ni pastiga naqd xaridor chiqib qolsa, telefon qilishaversin uka. Harakatini bersin. Har do'rlar chiqib qoladi. Bozor hayot YouTube kanalidan oldim deb telefon qilsa, chiroyli qilib chegirma qilib berasiz. Ha? Barter ham qilaverasiz. Ko'ramiz. Mana yerda nimalar ishladimi? Suv sepadigan joylar, faralarni yuvib turadi. Hamma joyi ishlaydi. Motor hadovi hech qayerda ishi yo'q. Probegi halol asosiysi. Kraska, probeg. Kelaverasizlar akalar, kimga yoqqan bo'lsa. Hop, Equinox Chevrolet 472 millionlik pozitsiyasi. Fulli. Eng fulli.
Kraska 23, kraska toza 9000 yurgan. 9000 yurgan. Yurgan shunaqa kammi haqiqatan ham yo? Yurgani qaytarilmagan hali. 9000 kilometr yurgan. O'zi ana tekshirib ko'radi. Ha. Bunaqa hali ideal holatdagisini qadar yurgan akalarimiz borda. Equinox ideal kam yurganini olaman deb. Lekin bozordan topisholmayapti. Mana meni kanalimdan chiqib qoldi akalar. Mana bittadan like bosib qo'yinglar mehnatga. Xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Zo'ragan holati. Haqiqatan ham kam yurgan ekan. Tekshirtirib olishibdi o'zlari ham mana. Buni narxini qancha qilib berasiz? 37,5 deb turdik aka. 37 dan kami bor. Kelishtirib ayting. Joniki qiynamang bizni. Bozor ko'ryapsiz, savdo yo'q. O'lyapti bozor. Xudo xolasa telefon qilishaversa arzonroq qilib berasiz. Qancha qilib beraman deyapsiz oxirini? Oxirimi? Taqqalishi 36,5. 36,5? Bo'ldi, mayli. Kimga ma'qul kelsa telefon qilib, kelib ko'rib, pulini sana olib ketishaveradi, xudo xolasa. Telefon nomeringizni aytsangiz, aloqaga chiqishadi. 77lik 777 0806. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Ismingiz nima? Sardor. Sardor. Xo'p.